Albatta, yilimizni o'zi mana yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb atalishi bu yoshlarni va sportni bir maromda hamohang ravishda olib borilishidan dalolat beradi deb o'ylayman. Va aynan mana shu tadbirni yoshlar oyligini o'tkazilishi ham yoshlarimizni salomatlik yo'lida ham juda ham bir muhim zamin yaratadi deb o'ylayman. Sababi mana yoshlardagi hamma tadbirlar, festivallar va sport tadbirlarni birgalikda olib bo'lishi yoshlarimizni qiziqishini, sportga bo'lgan muhabbatini, umumiy ommaviy sportni rivojlantirishga katta bir hissa qo'shadi deb o'ylayman. Bizning musobaqalarimiz mana shu reja asosida yoshlar velomarafonidan boshlanadi. Buni 3 bosqichda, ya'ni o'sha mahalliy, hududiy va respublika bosqichida bo'ladi. 3tadan hududiy bosqichga va 3ta eng yaxshi natija ko'rsatgan sportchilarimiz respublika bosqichiga o'tadilar. Bundan keyin keyingi tadbirlarimiz bu yosh shaxmatchi, bunda 7 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ishtirok etadi. Bu ham xuddi shunaqa mahalliy, hududiy va respublika bosqichlari. Keyin street bizda yangi urf bo'ldi, street workout o'yinlari, bu ham juda ham qiziq yoshlarimiz uchun va bu davomi mantiqiy davom sifatida basketbol musobaqalari, futbol musobaqalari va oxirgisi yugurish marafoni bilan yakunlanadi. O'ylaymanki, bu barcha musobaqalar yoshlarimizni o'z atrofida, mash sport atrofida birlashtirishga da'vat etadi. Sababi faqatgina shu aholini sog'lomlashtirish orqali biz mehnat unumdorligini va aholimizni yoshini umumiy davomiyligini uzaytirishga erishamiz deb o'ylayman. Yoshlarimizni mana shunday tadbir boshlaganlari uchun juda ham katta minnatdorchilik bildiramiz. Mana shu prezidentimizni yoshlarga berayotgan e'tiborlaridan bir yaqqol namunasi deb o'ylayman mana shu tadbirlarni. Biz mana vazirligimiz tarafidan qo'ldan kelgancha mana shu tadbirlarda o'zimizni ishtirokimizni harakat qilamiz berishga.